Malikaga ochishga vaqtim bo'lmadi, o'shaning uchun sizni chaqirdim. Yo'q. Parolingiz nechi edi? Ha, bekitmang, hech narsaga kirmang. Baribir. Nima maqsad sotishdan? 17 olganman. 17 olgansiz. Rasm siznikimi? O'xshamayaptimi? Boshqacha stilda chiqib ketibsiz-da. Ko'ynakdaman, yoz уже qishi kuni Dubayda edim. Ha, nechi pul endi bu telefoningiz? 1100. 1100? O'zingizdan bilib turibsiz, u osmondagi narxlarni aytayotganingizni. Man o'zim buni 2000 ga olganman, 1 terabayt bu. 2000 ga sotib olganman. Hop, tushundim. Nechi pul qilib berasiz? 1100. Bo'ladigan narxini ayting. 1100. Voy. Sal kelishtirib bermasangiz bo'lmaydi. Qancha? 800 lami? Nima? Voy, 1100 qayerda, 800 qayerda, nima deyapsiz? Ya, sal bundoqroq qilib bering. Birga TikTok olamiz. TikTokka boshqa qizlaringizni olasiz. Siz tushmaysizmi? Yo'q. Olmaysiz hammi? O'zim olishim mumkin, siz aloqangiz yo'q. Ha, yig'ishtirdingizmi? Nima edi? So'rayapman-da. Sizga nima? Hop, 850 bo'ladimi? Yo'q. Nechi pul bo'ladi yani? 1000. 1 terabayt bu. Batareykasi tushayotgan ekan. 900 dollar beraman sizga, bo'ladimi? Yo'q. Siz bilan savdolashib bo'lmas ekan. Arzon ko'p. 900 beraman. Arzon. Kelishtirib bering. 1000 donmi o'zi? 1100 dan 1000 ga tushirdim. Telefon ideal emas ekanda, lekin. Ha, ishlatilimda. 900 dollar beraman, коробка dokumentini bersangiz rozi bo'lib olib ketaman. Ha, Arzon, voy. Yomon bozorlashni yaxshi Telefoningiz- ko'radigan yo'q. bola ekansiz, bilyapti. Telefoningizni ololmas ekanman unda. Nima? Ya 900 ga bersangiz Olmasangiz olaman. boshqasi oladi. Ha, nega chaqirdingiz unda? Voy, siz man yaxshi narx beraman deganingiz uchun. Ha, hop, telefon Normal narx chaqirdingiz. bermayapsiz hozir. Man sizga narxini aytdim telefonda 850 gacha endi. Bo'ldi, keling gaplashamiz, savdolashamiz, туда-сюда dedingiz. Hop, 800 ga tushib oldingizmi? Зато nima farqi Hop, bor? 900 beraman, nomman u sizga. Nega gapingizdan sakrayapsiz? Beraman demadingiz lekin. 900 beraman dedim. Siz sakrayapsiz 900 gap. demadingiz, 800 dedingiz. Voy, 900 deganimni Nima, isbotlab beraman. kalmasman. Давай isbotlab bering. Bu isbotlab beraman hozir. 900 bo'ladimi hop? Beraman nomman o'sha pulni. Rozimisiz? O'ylanmang. Bering telefonni. Hop, коробка si qani? Uyda, 100 ga chiqamiz ham. uyda nima bor? Olib berasiz? Pulini mana shu yerda berib yuborsangiz, o'zim olib tushib berishadi hozir. Qochib ketmaysizmi? Siz qochmasangiz yo'q. Pulingizni beraman, qochmayman. Коробка kerak Man menga. ham sizni pulingizni beraman kerak bo'lsa. Hop, bo'ldi, tekshirib olaman. O'sha ichidagi narsalaringizni o'chirib tashlasangiz, pulingizni sanab, коробка sini olib ketaman. Rozi bo'lsangiz bo'ldi.